Bu gelgel afhamızda metro platformaları ham da vagonları da doğru hareketlanış koydalarını eslatib o'tamiz. Bekat platformasida xavfsizlik qoidalari asosida harakatlanish har bir yo'lovchi uchun muhim sanaladi. Jumladan barcha metro platformalarining ikki yon qismiga ogohlantiruvchi sariq chiziqlar belgilangan. Eslatib o'tamiz, ushbu chiziqlardan chetga chiqish mumkin emas. Faqatgina poyezd bekatiga kelib, to'xtab, yo'lovchilar vagondan tushganidan so'nggina harakatlanish mumkin. Vagondan tushayotgan yo'lovchilarga yo'l berish, atrofdagilarga ham imkon doirasida xalaqit bermay tartibni saqlash manzilingizga o'z vaqtida yetib borishingizni ta'minlaydi. Shuningdek, vagon ichida ham intizom saqlanishi lozim. Poyezd eshiklariga doimiy ravishda suyanish ularni nosoz va yaroqsiz holga kelishiga sabab bo'ladi. Shu o'rinda yo'lovchilardan vagon eshiklariga suyanmasliklarini so'raymiz. Bugungi kunda metrodan foydalanuvchilar soni ortib borishi sabab vagonlar yo'lovchilar bilan gavjum. Shu vaqt o'zgalarga nisbatan hurmatni saqlash, noqulayliklar keltirib chiqarmaslik uchun yuklaringizni yon atrofdagilarga qulay bo'lgan hududda saqlang. Xulosa qilib aytganda, metroda tartib qoidalariga amal qilish har birimizning insoniylik burchimizdir.